Assalomu alaykum aziz do'stlar, azizlar. Hozirgina mana ijtimoiy tarmoqlarda gaz quyish, ya'ni metan shaxobchalariga oid qarorni o'qib qoldim. Shular sizlarga o'qib bermoqchiman va bundan so'ng keyin o'z fikrlarimizni bildirishga harakat qilamiz mana shu qaror to'g'risida. Demak, O'zbekiston Respublikasi Gidrometeorologiya markazining xabariga ko'ra, respublika hududida joriy yil yanvar oyi davomida ob-havoning haroratining keskin pasayishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 12 yanvardagi 22 son qarori 2 ilova tabiiy gazdan foydalanish qoidalarining 10 bandi talablariga ko'ra tabiiy gaz yetkazib berish ustuvor hisoblangan aholi ijtimoiy soha obyektivlari hamda strategik tashkilotlarni ob-havoning keskin sovib ketishi davrida tabiiy gaz bilan uzluksiz ta'minlash, e'tibor bering, uzluksiz ta'minlash maqsadida mazkur qarorning 58-bandi talabidan kelib chiqib, energetika vaziri o'rinbosari Normatovning 2021 yil 4 yanvardagi 04/24 va 1 sonli faksogrammasiga asosan avtomobillarga gaz to'ldirish kompressor shaxobchasiga tabiiy gaz yetkazib berish to'g'risida imzolangan shartnomaning 205-bandiga asosan shaxobchangizdagi 4-yanvardan boshlab sutkaning kunduzgi soat 15:00, ya'ni soat 3dan ertalab soat 5gacha tabiiy gaz yetkazib berish to'xtatilishi to'g'risida ogohlantiramiz. Ob-havoning keskin sovib ketishi natijasida shaxobchangizda yuzaga keladigan noqulayliklar uchun hududgaz poytaxt gaz ta'minoti filiali oldindan uzr so'raydi. Demak, azizlar, endi gaz quyish shaxobchasi 15:00 da yopiladi va ertalabki 5 qadar. Bu degani taksistlar yoki ma'lum bir ishga borish kerak bo'lgan insonlar, demak, gaz quyishlar uchun 3 harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Azizlar, bunga qisqacha o'z fikrimni bildirib o'tishim kerak, chunki gaz yetkazib berish, ya'ni uzluksiz gaz yetkazib berish uchun deyilgan bu joyda aholini, men o'zim biladigan joylarim Yangiyo'l tumanining ba'zi bir qismlarida, ya'ni joylarida mana shu gazlarni metan gaz quyish shaxobchalari bekilib kunduzi ochilishi munosabati bilan aholining ba'zi bir qatlamlaridan o'zim so'rab ko'rdim. Sirada mana shu ishlar amalga oshirilganidan keyin gaz yetkazib berilish ozgina bo'lsa ham ko'paydimi deb so'raganimda, yo'q, oldingidek gaz bor joyda gaz bor, gaz yo'q joyda oldingidek gaz yo'q, hech qanday yaxshilik bo'lmadi va ular har doimgidek shu o'tin topish, ko'mir topish, tappi yoqish bilan har doimgidek xuddi shu hol takrorlanib kelmoqda azizlar. Eski hol eski holdek, lekin bunda haydovchilarning qiynalgani qolmoqda. Ya'ni taksistlar bor, arendaga olgan yo bo'lmasa kreditga sotib olgan mashinalarini, demak, qanday litsenziya sotib olgan holda, ya'ni taksi, ya'ni kira qilish bilan mana shu mazkur qarzlardan qutulib kelayotgan haydovchilar, ya'ni taksistlar endi buni qanday ertalab kunduzi ishlash kerakmi yo bir qator to'la uzungina qatorda turib gaz to'ldirish kerakmi? Kechasi bilan ishlab chiqish kerak-da, oilaga vaqt qachon ajratadi? Demak, taksistlar ertalab 5 dan turishadi, soat 9:00 da gaz to'ldirib chiqib ketishadi. Ozgina ishlab ishlamas, gaz tugagandan so'ng endi gaz shaxobchasiga gaz quyish uchun borganida nima bo'ladi? Ya'ni soat 3 bo'ldi, yopiladi deydi. Shu bilan yana gazsiz uyiga qaytadi va natijada o'ziga kerak bo'lgan miqdordagi pulni ishlay olmaydi, na bir oilasiga qaraydi, na bir demak mana shu mashinasini qutulishga muvaffaq bo'ladi. Bu qanday vaziyat, nima deb o'ylaysizlar? O'zingizlar aziz do'stlar kommentariyada izohlaringizni qoldiringlar, xalq ko'rsin, demak mutasaddi tashkilotlar buni bilsin. Mana o'zim ham kira qilaman, ya'ni davlatdan litsenziya olgan holda taksi qilish hozirgina o'qib qoldim va buni albatta ulashmasam bo'lmaydigan
qarorga keldim. Azizlar, buni qanday tushunish mumkin? Tasavvur qiling, oldingi hol, oldingi holligichaga qolmoqda. Ya'ni gaz bor joyda gaz bor, gaz yo'q joyda gaz yo'q, lekin shoferlar, ya'ni taksistlar, barcha ham mashina haydovchilari yana qiynalishlari kerak. Bunga qandaydir chora ko'rilishi kerak. Axir biz gaz qazib olish bo'yicha dunyoning yetakchi o'rinlarida biz-ku, mayli o'rtasida yoki oxirida bo'lganimizda, mayli xalqimiz uchun chideymiz, amallaymiz. Benzin narxi arzon bo'lganda ham mayli benzinda yurib turamiz degan tushuncha insonlarda ham qandaydir to'g'ri tushunish bo'lardi. Lekin biz gaz qazib olish to'g'risida yetuk, ya'ni yuksak o'rinlarda turamiz-ku, bunga qandaydir chora ko'rishlari kerak, aziz do'stlar. Demak, azizlar, kommentariyada o'z izohlaringizni qoldiring va keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr.